Bahs savol javob degan profil bor ekan. Assalomu alaykum. Aleyküm selam, rahmetullah. Savolim shundaydi. Sodiq Samarqandiga savol berilganda Ibn Taymiyani mujassima deyishadi degan savolga Sodiq Samarqandi mujassima degani Alloh subhanahu va taolo jism isbot qiluvchi toifa degani va Ibn Taymiya bu narsalardan yiroq bo'lgan zot. Balkim Ibn Taymiya mujassimalarni dushmani bo'lgan va bu narsalardan bu narsalar tuhmat degan javobiga siz Sodiq Samarqandiy birodarimiz Ibn Taymiyani bir chiziq u yoqqa o'tmagan, bir chiziq bu yoqqa o'tmagan deyapti deb aytdingiz va lekin hozir men sizlarga Ibn Taymiyani o'zini matnlaridan Alloh subhanahu va taoloni jismla akal ajsam deganlarini o'qib beraman deb aytdingiz. Shu yerda bir narsani eslatib o'tmoqchi edim, ya'ni aniqlashtirib jism degan so'zni ma'nosi bitta emas, bu yerda bir ko'p ma'no, jism degani ko'p ma'no chiqadi. Sodiq Samarqandiyga mujassima degan, to есть Ibn Taymiyani mujassima deyishadi degan savolga ashni ma'nosini aytdik. Ya'ni tashbih qilish degan ma'noda jism mumkin emas deb aytganingiz siz endi bir tadlis bo'lib qoldi. Men nima bo'yicha siz aytdingiz, "Ha, men hozir jism deganini ko'rsatib o'qib beraman" deb turib siz aytdingiz. Keyin Ibn Taymiyani so'zlarini naql qilib keltirdingiz. Allohni jism deyishlik molekulalardan tashkil topgan desak, murakkab nimalardan tashkil topgan desak joiz emas deyapti deb turib Ibn Taymiyadan naql keltirdingiz. Shu naql o'zi Sodiq Samarqandiyni Ibn Taymiyasi jism deyish nimasidan yiroq degan nimaga shu o'zi javob bo'ladi. Ibn Taymiya bu narsadan o'zi yiroq. Siz uni jism al-akal atsam degan nimaga burishtirib tadlis bo'lib qoldi bu yerda. Keyingi nimasida yashi naqlida aytdingiz, lekin ko'riladigan, ishora qilinadigan, aniq bilinadigan zotga nisbatan jism desak isbot qilishlik ham inkor qilishlik ham to'g'ri emas deb turib man Ibn Taymiya shu yerda aytib turibdi. Ya'ni jismga shu zotini degan ma'noda kirgizsa uni inkor ham qilish kerak emas deyapti va isbot ham qilish kerak emas deyapti. Keyin siz aytdingiz, jism desak ham lakal atsam deymiz degan ma'noda aytyaptilar deb turib endi u как o'zidan bo'lib qoldida u yerda. U yerda esa u ma'nosi Ibn Taymiya jism lakal atsamni ma'nosi to'g'ri deyapti, lekin uni ishlatish shariatda noto'g'ri deyapti. Siz uni desa bo'laveradi degan ma'noda aytyapti deb turib aytdingiz. Shuni bir aniqlashtirib bersangiz, jism degan so'zni ma'nosi nima, то есть qancha ma'nosi bor, nima aytganingizda Ibn Taymiyani kitoblaridan shu jism isbot qilamiz degan dalil keltirib bersangiz, siz aytgandek oldin. Va keyin undan keyin yana bir nechta savollarim bor. Xo'p. Tamam. Xo'p, Ibn Taymiya rahimahullohni Talbisul Jahmiyya, Bayanu Talbisul Jahmiyya degan kitoblari bor. Shu kitobda jism haqida alohida to'xtalganlar. O'sha aytganlarki, mana bu yerda mana matn turibdi. Walafzul jismi fihi ijmal. Jism lafzida nima bor? Ijmal bor, ya'ni. Ko'p ma'nolar bor. Mujmal deyaptilar-da, buni ochish kerak deyaptilar. قد يراد به المركب الذي كانت أجزاؤه مفرقة فجمعت أو ما يقبل التفريق والانفصال أو المركب من مادة وصورة أو المركب من الأجزاء المفردة التي تسمى الجواهل الفردة والله تعالى منزه عن ذلك كله. شو نزه بنا؟ يا عيد كتايمة Xo'p, jismni birinchi ma'nosi bor. Qod yuradu bihi deyapti. Ba'zan jismdan nima murod qilinadi? Murakkab tarkib topgan narsalar aytiladi. U nima? U har turli juzlardan ajraladigan tafriqalardan keyin jamlanadigan narsalardan iborat. Yoki tafriqani ham infisolni ham bo'linishni ham parchalanishni ham o'ziga qabul qiladigan narsaga aytiladi. Yoki
bir moddadan yoki suratdan iborat narsaga aytiladi. Yoki o'sha juzlardan, mufradotlardan tarkib topgan javhar, farda degani o'sha atomlardan tashkil topgan. U paytlarda atom haqida tushunchalar bor edi. O'shalardan tartib topgan narsada. Keyinchalik atom ham parchalandi, ya'ni keyinchalik u narsalar haqidagi gap. Deb, agar shu narsa jism deganda shu narsalarni iroda qilsak, nima deyapti? Vallohu ta'ala munazzahun an zalika kullihi. Alloh taolo mana shunga o'xshagan tarkibotlardan, mufradotlardan ajrash, bo'linishlardan munazzahdir, pokdir. Au kana mutafarriq. Ha, joiz emas, o'sha molekulalardan iborat topsa joiz emas deyapti. Buna, kimda kim buna aytdim. Jism so'ziga shu mavjud, shu ko'rinadigan degan sifatlarni belgilab aytsa, unda ma'nosi to'g'ri deyapti, lekin lafz tarafdan joiz emas deyapti. U biz uni isbot qilamiz deb aytmayapti. Davomini eshitdingda? Aytaveraymi yo sizda ham gapingiz bormi? Yo, mayli, aytaver. Xo'p. Demak, jismni molekulalardan tashkil topgan deyish muttafaqun alay. Mujassimalar ham buni aytmaydi. Mujassimalar ham aytadiki, Alloh taolo molekulalardan tashkil topgan demaydi. Ular ham jismga o'zicha ta'rif qo'yadi. O'sha ta'rifga ko'ra Alloh taolo jism deydi. Qo'li bor, bizni qo'limizga o'xshagan deydi. Davom etamiz. Xo'p, davom. Tashbih bo'ladi, shu mumkin emas. Mumkin emas, ha? Endi davomida aytayapti bu kishi. Waqad yuradu bil jismi ma yusharu ilayhi aw ma yura. Ba'zida jism kalimasi unga ishora qilinadigan, mana bu jism deb ko'rsatiladigan, mana bu jism deb ko'rsatiladigan narsaga aytiladi. Ko'radigan degan ma'noda aytayapti endi. Yo, siz davomida eshiting. Hali Alloh haqida gap ketayotgani yo'q. Jismi haqida gap ketyapti. Jismni ta'riflayapti Ibn Taymiy rahimahulloh. Hali Allohni qaysi ma'noda jism deyishdi, keyin keladi xulosada. Waqad yuradu bil jismi billahi mas. Ba'zan jismdan iroda qilinadi. Nima? Ma yusharu ilayhi. Unga ishora qilinadigan narsaga ham jism deyiladi. Aw ma yura yoki ko'riladigan narsaga ham jism deyiladi. Ko'riladi, lekin hali yuqoridagi tarkibga emas, boshqa tarkibga ishora bitta. Aw ma taqumu bihi sifat yoki unda sifat qoyim bo'lgan narsalarga ham aytiladi jism deb. Shunaqa deyaptimi? Ashu sifat degan ichida ashu ko'rinadigan, misol uchun hadis bor, biz jannatda Alloh subhanahu va taoloni ko'ramiz degan. Ashu ma'noda Aşı Mahmud'u kese bu manos doğru diyepti. Siz hazır başka demek ötük et yapsa demek ya. Misal için Allah'ın kolu degen sıfatı tasdikle yaptı aşı neyem. Teşbih çıkardı degen manada et yapsın. Hala etmedi mi? Dostum, hala etmedi mi? Siz beni hala kulasam mı eşitmeyi boşum gurur yapsız. Sizge soval verdim. Karayın. وَقَدْ يُرَادُ بِالْجِسْمِ مَا يُشَارُ اِلَيْهِ Av ma yura. Bazı da, mana ayetin çünkü. Vakad yuradu bil cismi. Ayetin. Vakad yuradu bil cismi. Siz ayetin. Ha, siz min gapimi bul yapken için, siz de ben uzunmu lügatımge yani. Eştem var ya da ayetin. Ayetin, ayetin. Prostamaz. Bölmezsin ayetin de. Nemege bulmaz. Ben bul yapmam mı, siz bul yapsız mı? Yo, Ibn Taymiyaning so'zlarini. Mana bo'layotganim yo'q. Mana vaqad yuradu bil jismi ma yusharu ilayhi aw ma yura aw ma taqumu bihi sifat. Nima degan ayting? Endi siz aytoringiz, siz arabchani yaxshi bilasiz. Yo'q, siz ham bilasizmi arabchani? Men yaxshi bilmayman. O'zi yaxshi bilmaydiganlar ko'p gapiradi-da. Eshiting bo'lmasa. Vaqad yuradu bil jismi. Mana sizga aytayapman, qaytadan aytayapman. O'tgan efiringizda de boshqa mavzuga siz kiryapsiz. Eshiting siz. Siz menga o'zingizni sifatingizni bermang. Men mavzuda hozir siz bilan bu mavzuni to'la to'kis yoritguncha hech qayerga qochib ketmayman. Turibman. Inshaalloh, svet o'chib qolmasa gaplashamiz.
Demek karen vakad yuradu bil cismi diye yaptı İbn Teymiye. Cisimden murat bazı da unga işara kılınadigan va u kura uni ko'rsa bo'ladigan yoki unda sifat qoyim bo'lgan narsalarga ishlatiladi, iroda qilinadi deyapti. O'zbekchalashtiramiz shuni qaytadan. Demak, jism deganda yana nimani aytilar ekan? Molekula haqidagi gap ketdi u. Uni hech kim aytmaydi. U tashbih doirasida ketyapti. Xo'p. Lekin ba'zida jism deganda qarasa ko'riladigan narsaga ham jism deyiladi, deyapti. To'g'rimi? Mana shu gap salafda kimda bor? Endi sizga savol. Buni hozir men sizga bitta naql keltiraman. Ibn Taymiya shu jism so'zini birinchi bo'lib bu haqida mutakallimlar va mujassimlar gapirgan deb turib naql keltiryapti. U o'zidan keltirmayapti. Bayanu Talbis al-Jahmiyami degan kitobi 10-10 Arroziga bir rad qilib yozgan kitobi. Shunda har xil nimalarni ma'nolarni keltirib tushuntiryapti. Men savolimni tushundingizmi? Men savolingizni tushundim. Xo'p. Prosta siz jism Qur'on va jism sunnatda kelgan deyapsiz. U aytayapman, u lafz nimada kelgan? Birinchi bo'lib mutakallimlarda kelgan. Ibn Taymiya uni prosta tushuntirib beryapti. Ma'nosi to'g'ri, lekin lafz tarafdan noto'g'ri deb turib. Yo'q, unaqa gap gapirmadiki. Men sizga mavzudan qochmang. Oxirida Mavzuni o'zi. aytdingiz Mavzudan qochmaylik, do'stim. Qarang, men sizga aytyapman. Ibn Taymiya aytyaptiki, ba'zida ko'riladigan, ishora qilinadigan, sifat unda qoyim bo'lgan narsalarga ham jism deyiladi. Jismdan shu maqsad qilinadi. Vallohu ta'ala yura fil axirati va taqumu bihi sifat va yushiru ilayhin nas inda du'a bi Geçtim. aydihim va qulubihim va vujuhihim va a'yunihim. Yuqorida jismga bitta ta'rifni keltirib oldi Ibn Taymiyya. Ahli kalomlarni tanqid qilayotgan Ibn Qayerdan keltirdim? Taymiyya ahli kalomlarını tanqid O'zini qilayotgan. aqlidan keltirdimi yoki bir mutakallimlardan olib keltirdi mana shu so'zini? O'zini aqlidan keltirdi. Vallohi o'zini aqlidan keltirmadi. Men sizga endi naql keltirdim. Birinchi bo'lib bu haqida mutakallimlar va mujassimlar gapirishgan deb turib, Minhaj Sunan Nabaviy kitobining 1-tom 226-chi betida aytyapti. Nima haqida gaplashayotganimizni bilmayapsiz shekilli siz. Do'stim, ben sizga aytyapman, jismga Ben ta'rif. sizi Ben sizi tushunyapman. Siz hozir buni Ibn Teymiya aytgan bu özünden çıkan söz deb turib, siz Ibn Teymiyaga tuhmat qilyapsiz hozir. Men Estağfirullah. sizga naql keltirdim Ibn Teymiyaning Ya siz bor-ku siz. Ben sizga hozir non haqida gapirsam, siz nanna deyapsiz. Non haqida gapiryapman, nanna emas. Siz bilan O'zbekcha gaplashyapman. İbn Taymiye özü kaide koyuyaptı bitti rahimahullah. Kaide koyuyaptı. Cisim hakkındaki mavzu, mütekellimlerinin mavzusu. Doğru. Umar gap. Niye bu acaba peki ki bu böyle? Siz işitmezken size umman. Vallahi işitemem. İkinci madde hazır. Sarık kartışkı korsattım hazır. Üçüncüsü de kızıl korsatı olamam lakin. Vallahi Cisim hakkındaki mavzu mütekellimlerine ait degen gap tamam. O hakkında gaplaşma yapıyoruz ilk kelimiz. O gap bo'ldi. Ibn Taymiya aytyapti ki, xo'p, jism haqida Alloh taolo jismmi, jism emasmi degan gap mutakallimlardan chiqdi. Mutakallim deganda Ash'ariy Maturidiyni aytmayapti. Mujassimalarni aytyapti, to'ppa to'g'ri. Mu'tazilalarni aytyapti. Kalom ilmida chiqqan bu odamlar, to'ppa to'g'ri. Lekin deyapti. Xo'p, Alloh taoloni jism deymizmi desa, Ibn Taymiya aytyapti ki, agar molekulalardan tashkil topgan jism desak, yo'q deyapti. Yo'q, unaqa demaymiz, chunki Alloh taolo munazzah. Molekulalardan münezzeh deyipti. Lekin deyipti. Bazen cisim degende işara kılınadigan bu İbn Taymiyye'ni gapi. Mutakellimlerini gapimas bu. Cisim hakkıdaki mavzumas bu. Cisimli özünü tarifini İbn Taymiyye keltiriyipti. Ayet yaptı ki cisimli bazen işara kılınadigan narsaga ham aytiladi ku deyipti. Raddiye bir yaptı cisim değişlik Allah Teala'nı caizmez degenge mana bu manada caiz demokçi. Devamı da ayet yaptı bunu açık aydın. Bazen işora qilingan narsaga ham jism deyiladi. Bazen sifat qoyim bo'lgan zotga ham jism deyiladi. Yani ta'rif keltiryapti. Allohni ham jism desak bo'laveradi bu ma'noda deyish uchun muqaddima yasayapti Ibn Taymiyya.
Mana shu muqaddimani men sizga aytyapman. Ilmni agar bir oz ko'chasidan hidlagan bo'lsangiz, tushunishingiz kerak. Dalil keltiring Ibn Taymiyani mana shu shartiga. Bu Ibn Taymiya rahimahullohni, Ibn Taymiya yo'q. Oxirgacha aytayman. Ibn Taymiya rahimahullohni ahli kalomlarni tanqid qila qila o'zlari ahli kalomlarning ichiga tushib qolganlariga dalil shu. O'zlari qoida yasayaptilar. Aytyaptilarki, jism deganda faqatgina molekuladan tashkil topgan narsaga aytilmaydi, deyaptilar u kishi. Mana bu gap xato. Ulamolar shuni tanqid qiladi. To'xtang deydi Ibn Taymiyaga. Siz deydi mujassimlarni jism, Allohni jism deyishlariga qoida yasab beryapsiz. Alloh taoloni kal ajsom deyishimizga yo'l topib beryapsiz ya'ni. Bu noto'g'ri bu deydi ulamolar. Salafdan hech kim gapirmagan. Salafdan hech kim jism deganda ishora qilinadigan, unda sifat qoyim bo'lgan ga ham ishlatiladi. Shu jihatdan olib qarasak, Alloh taolo sifat qoyim bo'lgan zot, Alloh taolo ishora qilinadigan zot, Alloh taolo qiyomatda ko'riladigan, oxiratda jannatda ko'riladigan zot. Shu ma'noda bu jismni deyapti, a? Jismni. Laysa bi jismi هذا المعنى قيل له هذا المعنى الذي قصدت نفيه بهذا اللفظ معنى ثابت بصحيح المنقول وصحيح المعقول وأنت لم تقم دليلا على نفيه وأما اللفظ فبدعة نفيا وإثباتا دوام دايت يبت من أبو جهتا الله تعالى نبز يعني إشارة قلنا ديان كورس بولا ديان ها مانش معنى دان ديبت mana shu ma'nodan ko'rsa bo'ladigan, ishora qilinadigan, sifat qoyim bo'ladigan zot desak bo'ladi. Nimaga? Chunki buni nafi va isbot qilishlik bid'at deyapti. Endi biz aytamizki, Maturidiylar. Mana shu ma'noda, mana shu ma'noda eshitdim. Gapirsam bo'laman aka men. Yo'q, sizga beraman hozir. Mana shu ma'noda Imom Maturidiy salafga ergashadimi? Ibn Taymiyya salafga ergashadimi degan savolni qo'yganman men suhbatimda. İmam Maturidi salafga ergashadimi? İbn Taymiyya rahimahulloh salafga ergashadimi deb savol qo'yganman. Aynan mana shu jumlalar İbn Taymiyya rahimahullohning shu jumlalari salafda yo'q. İmam Maturidi aytadilarki, biz jismni har qanday ma'noda Allohga nisbat bermaymiz deydi. Nimaga? Chunki jismning nomi bor. Jism desak Alloh taoloni. Alloh taoloni jism deb nomlasak, u molekuladan tashkil topadimi? Ajralib yig'iladimi? Jismning nomi, bu sifatlar bo'lmasa jismning nomi yo'qolib qoladi. Endi u jism bo'lmaydi, endi shay bo'ladi u. Ibn Taymiyya jismga ta'rif aytayaptilar, asli u shayning ta'rifi. Shay ko'riladigan, sifat qoyim bo'ladigan zotga ishlatiladi. Va jismni nafiyan isbotan dalili yo'q deyaptilar. Bu nimaga dalili yo'q? Jism deb Alloh taolo Qur'onda, hadisda o'zini sifatlamadiki, qanaqa bid'at bo'ladi u? Dedi ulamolar. Men Ibn Taymiyya rahimahullohga bu gapni topib olib raddiya berayotganim yo'q. Buni ulamolar aytibdi. Ahli sunnaning ulamolari Ibn Taymiyya rahimahullohga shu joyda tanqid ketibdi. Ibn Taymiyya rahimahullohni bu gaplaridan davomida Ibn Usaymin rahimahulloh jismulla kal ajsom deganimizda aynan Ibn Taymiyyaning gaplarini naql qilib keltiribdilar. Va Sodiq Samarqandiy birodarimiz aynan shu gapni keltiribdilar. Va aytayapmanki, bu xato, bu salafning gapi emas. Ibn Taymiyya rahimahullohga mujassimalikka ochilgan eshiklardan biri sifatida tanqid shu gapdan bo'lgan. Endi bu men boshqa mavzularga kirganim yo'q. Arsh masalasida, nuzul masalasida, ulu masalasida alohida gaplar bor. Lekin o'sha joyda Imom Maturidiylarga va Imom Juvayniyga, Imom Juvayniyga nisbatan Alloh hamma yerda deyotgandilar degan gapni ham gapirdilar. Endi siz bu masalani men ochdim mana. Jism ma'nosi Ibn Taymiyya rahimahulloh qo'ygan qoida yo'q salafda. Kalom bilan kirdi bu kishi va bu kalom bilan kirganlarida Imom Maturidiyga nisbatan xalaf bo'lib qoldi Ibn Taymiyya rahimahulloh. Salafda yo'q gapni gapirib qo'ydilar. Imom Maturidiy aytdilarki, biz jism demaymiz. Nimaga? Salafda jism demagan hech kim. Qur'onda jism demadi Alloh taolo. Sunnatda jism demadi. Jismni mana bu ma'nosida Allohni aytsak bo'laveradi demadi hech kim. Bid'at bu dedi. Alloh o'zi sifatlamagan sifatni qanaqa qilib Allohga beramiz dedi. Joiz emas dedi. Shay deymiz dedi.
Şeyde kim geri geçti? İmam Maturidi. Şeyde Abu Hanife geri geçti. Rahimahullah ki. Vallahu Teala şeyun la kel eşya. Ma'ne şey isbatuhu bila cismin ve la cevherin dedi. Hani cisimsiz, cevhersiz şey deyimiz dedi. İmam Maturidi'yken mi salaf, İbn-i Teymiye'yken mi salaf degen savalı şunu da verdim. Şimdi dostum, siz bana şu mavzuda şimdi. Ben ne demekçi bu geldiğimi yapırdım. Ben İbn-i Teymiye'nin hem hürmetini joyga koyup ben, Sadık Samarkandini hem joyga koyup ben, lakin aytayotgan gapları o'sha İbn-i Teymiye'ye nispeten bende tadris manası yok. Tadris emas bu, bor gap bu. Anaqani o'qing. İmam Subki'lerini, Taqiyiddin Subki'lerini. Bunlardan taftiş kıyarlar bir kança neçte 60'dan 70'ye yakın masalalarını kilitir gelirler İbn-i Teymiye hakları da. Alaul Bukhari'ni okuyun. Uşa davırları da. Gepi küfür uzun kafir demeyim ben degen o kişi. Gepi küfür degen İbn-i Teymiye rahimahullah'ını. Bunlarını açma gendi, kotarma gendi, kereymesi de ümmetke. Lekin İbn-i Teymiye rahimahullah'ın arkası gibi birikinip İmam Maturidi'ni. İbn-i Teymiye rahimahullah'ını bir çizik uyaklayan bu uyaklayan çıkmagan deyip İmam-ül Harameyni, İmam Cüveyni'ni Allah hamma joyda deyip durgan degen gapi gapir var yaptılar. Hop, siz gap. Bapta men size birinci gapirgen gapingizni eslataman. Men İbn Teymiyani cisim degen cisim lakin etsem degenlerini okup veremem dediniz. İli manada tasdiklayan degen manada etiz cisimdir. Doğru mu? Kegin nakıl kettirip etiz ki ikinci ilmesini okup verimi. Lekin körülediğin, işaret kullanıldığın, anık bulanıldığın zotga nisbatan cisim desek isbot qilishlik ham inkor qilishlik ham to'g'ri emas deyapti. O'shatda inkor qilish o'shatda inkor qilishlik to'g'ri emas deyishi xato. Biz inkor qilamiz. Naam, bo'pti, siz inkor qilsangiz u tasdiqlamayapti shu yerda. Yo, inkor qilishlik to'g'ri emas deyish tasdiqlash o'zi. Eshik ochish u. Demek cisim desek bola uğradı, inkar kımayımız cisim mi, kuruladigen cisim desek degen mana, o bar uttu. Bunu ben çıkar etkenim ya, Arap dilinde lafızı da çıkıyor yaptı. Yok, ne? Ben ya, cisim yap beni erken, işte, vakti. Ben sizi yazdım, ben deyim yani, anı kural sözünü kilitiremen, min her sünnet nabaviye uyan, birinci tonu aşağı 226. bit. Eğer kimdir cisim ve o mevcut deyip nazarda tutsa manası doğru boladı. Lekin lafz hatası boladı deyip durup bir yerde anıklaştırıyor yani. Kegin ise aşağıdiklerden boyan el-aymi diyem eğer ayetilse cisim lakel etsem deyip ayetilse gelişmek çiftler lafzda boladı. Lekin manası da emez deyip durup bana el-aymi diyem tasdikli yaptı. Ettibar el-Efkar kitabını birinci ton 450. bette. Bu da şu gel ki hoşa gel sözünü el-Gazali öz kitaplarını diyem nakıl kertirgen. Allah'ını cisim de etçiseler ve fakat molekülelerden taşkil topma gendi ispat kılışsa bu kılışmasa bu ispat kılışsa bu gelirler lafz ve şeriyetten tosikli kılamız manada emez deyip durup el-Gazali'nin kutu şu yoşayan yaptı, keltiri yaptı. El-İktisat kitabı da 30. beti de, İhya Ulumuddin 1. tom 139. beti de. İbn Teymiye bilen şu aşarıyı koyan alımlar diyen yapı da hiç farkı yok. Ben onu aldım, İbn Teymiye'nin özünü yaplarını keltirdim. Birinci bol bu sözünü mücessimeler ve mütekellimeler yaptırışken de durup keltirdim. İbn Teymiye özüden yapırmaya bu yaptı. Mana İbn Teymiyye'den aldığın yaşayan El-Gazali bu kutu şu delil, kutu şu manada keltir yaptı bu delildi. Siz hazır İbn Teymiyye özüne ayet yaptı bu kalkutu özü doku çıkarken de edip durup ayet yapsız. Ve de tadris vokal yaptı da hazır. Ya ben ne dediğimi ettim sizge. İbn Teymiyye rahimahullah kayda tuzu yaptılar.
o'sha qoida zid. Uni kim gapirishdan qat'iy nazar. O'sha lafzda ixtilof bor, deyapti Ahmadiy deyapsiz. Imom G'azoliy keltiryapti deyapsiz. O'sha gaplarga ham jumhur ya'ni qo'shilmaydi. Qo'shilmaydi. Aytmaydiki, baribir jism degan gapni qo'ymaymiz. Endi bu joyda biz o'zi masalan nima uchun men bu gapni gapirdim? İmam Juvayniyga qilingan tuhmatni muqobilida gapirdim. Jism deb atagadliklariga misol tariqasida keltirdim. Mana shuni, mana shuni jism deb nomlashlikka yo'l ochishlik noto'g'riligini keltirdim. Va buni muqobilida İmam Maturidiyni jismni har qanday ma'noda atamaymiz, salafga ergashamiz. Salafga ergashishlikda biz haqlimiz ekanligini ko'rsatish uchun keltirdim. Bu mavzuni ustida o'tirib men Ibn Taymiyaga hujum qilayotganim yo'q. Ibn Taymiya rahimahullohga masalan ro'baro kelsak, bu gapga u kishi javobin berib chiqib ketish ehtimoli ko'proq. Yana qaytib aytayapman. Avval ham aytganman buni. Ibn Taymiya rahimahullohni muhofaza qilishlikda meni hamma biladi, siz ham yaxshi bilsangiz kerak, eshitgansiz. Lekin do'stim, bu joyda asosiy urg'u bergan narsa endi siz o'sha insof, ixlos, ya'ni samimiy holatda gapirishingiz kerak. Imom Juvayniy rahimahulloh Allohu fi kulli makan degan gapiga dalil keltiring. Mana shu gap urg'u shu edi o'zi. Urg'u shu, shunga keldi-ki, men atrofida mavzuni olib keldim. Ba'zi misollarni keltirganim mana shu siz bergan savollarga javob bo'lsin uchun edi. Mana hozir savol beryapsiz, javob beryapman. Ibn Taymiyani bu bilan men shaxsiyatlarni mujassima deb tashlayotganim yo'q. Gaplari mujassimalikka aloqasi bor gap deydi buni ulamolar. Buni salafda Maturidiylar aytmagan. Maturidiylar aytganlarini tanqid qilgan. Jism nomini Alloh taologa mutlaqo bermaymiz degan. Lakal ajsam demaymiz. Agar lakal ajsam desak, Alloh taolo jism lakal ajsam desak, Allohu taolo nasun lakal inson bo'lib qoladi. Lakan nas bo'lib qoladi. Unda hamma narsa bo'lib ketib qoladi. U joiz emas. Alloh o'zini Qur'onida Payg'ambar alayhissalotu vasallam sunnatida nomlamagan nom bilan nomlamaymiz degan. Bu mavzu bahslashsak ketaveradigan narsa. Hozir Ahmadiyni gaplarini ham, Imom G'azoliyni gaplarini ham oldi keyingilarini ko'rishimiz kerak. Chunki men juda ko'p bu narsalarda guvoh bo'ldim. Siz hozir Ahmadiy bu gapni gapirgan, Imom G'azoliy bu gapni gapirgan deyapsiz. Uni nassini o'rganib, o'sha mavzuda hammasini o'rganganimizda ba'zi tadlislar o'sha meni muxoliflatimda zohir ko'rinib turibdi. U Ahmadiyni gapi bo'lmay chiqyapti ba'zi o'rinda. Imom G'azoliy bir kishidan naql qilib keltirib, keyin tanqid qilgan bo'lib chiqib kelib chiqyapti. U mavzuga shuning uchun kirmayapman, chunki uni matnlarini o'tirib, bu mavzuni kelishamiz desangiz, o'tirib alohida gaplashsak bo'ladi. Lekin mavzu eng xatarli gap nima edi? Imom Juvayniy o'sha matnda fi kulli makan Alloh taolo hamma joyda deyatgan edi dedi. Sodiq Samarqandiy dedimi shu gapni? Shunga menga dalil keltirib bering. Mana bu xatardan chiqarib bering bizni. Qayerda aytdi? Oxirida shunga dalil keltirmoqchi edim-ku, aka. Ha, keltiring. Men hozir shu birinchi shunda jitcha maqola aniqlashtirib olay, keyin u mavzuga o'tmoqchi edim. Aytdim, bir nechta mavzuda savollarim bor deb turib. Tamam. Birlarga javoblarim ham bor, shu Solih Samarqandiy gapiga. Va siz aytgan gaplaringizni bir aniqlashtirib olmoqchi edim. Tamam. Siz gapingizdan chiqadi. Jism lakal ajsam to'y jism degan so'zga men to'ymayapman. Endi shu. Siz gapingizni aniqlashtirib olmoqchi edim, aka. Aha. Men deyimmi, jism isbot qilamiz deganmi? Yoki ashni gaplaridan ma'nosi chiqadi mashina. Jism deb nomlashligimiz agar o'sha molekula emas, boshqa jismlarga o'xshagan emas. Jismni o'ziga Allohga o'ziga xos sifatida ko'riladigan, ishora qilinadigan, sifat qoyim bo'ladigan zot sifatida ishlatsak bo'ladi degan. Buni inkor qilinmaydi degan, ya'ni isbot ham qilmaymiz jism ma'nosida. Shunaqa. Uni Ahmadiy ham, Al-G'azzaliy ham ma'nosi to'g'ri deb turib. Men uni aytdim-ku sizga hozir. Sizga aytdim, u masalani alohida o'tirib gaplashsak, alohida. Hamma naslarni keltirib, Ahmadiy nimaga aytgan buni?
İmom G'azoliy nima uchun aytgan, Ibn Taymiyya nima uchun aytganligi alohida bahs. Men bu gapni muqaddima sifatida keltirdim. Ibn Taymiyyaning jismga aloqador gaplari shu. Mana dar o ta'orizul aql va naqlda ham keltirganlar. O'sha masalalarda Alloh subhanahu va taoloni o'ziga xos bo'lgan jism sifatida isbot yoki inkor qilish joiz emas. Inkor qilish joiz emas degani jism isbot ma'nosi bor o'tdi. To'g'ri siz lavozimul qovuldan chiqadimi deb so'rayapsiz. Lavozimul qovuldan chiqadi, to'g'ri. Lekin mavzu emas. Men buni behuda gap emas. Ulamolar buni Ibn Taymiyya rahimahullohni aynan mana shu gaplarini masalan men yoki siz yoki atrofingizdagi sizni oldingizda turgan bolalar tan olish, inkor qilish ma'nosi ga majbur emassiz. Mana majbur emasman. Lekin kitoblarda, qavullarda turibdi. Bu gaplar kalom ahliga nisbatan raddiya sifatida gapirilgan, lekin ayni kalom ilmiga aloqador gaplar. Hozir kalom ilmiga kiramiz desangiz, mavzuni yig'ishtirib kalom ilmidan boshlashimiz kerak. Mana aytayapman, yo'q. Bu mavzular bor mavzular. O'tirib gaplashaman desangiz, aynan jism masalasida Ibn Taymiyaning mavqiflari, Imom Maturidiyning mavqiflari bilan gaplashaveraman. O alohida mavzu, lekin endi keyingi mavzu, asl urg'u bergan mavzuyimiz. Imom Juvayniyni o'sha Alloh taolo hamma joyda degan gaplariga urg'u berayotgandik. Men buni mavqifimni aytdim. Ibn Taymiyaning gaplarini keltirdim. Jism haqida isbot inkor qilmaymiz degan gaplari bor, ya'ni. Xo'p. Ibn Taymiya siz keltirgan nimada? O'tgan efirda keltirgan naqlda ma'nosini inkor ham qilmaymiz va tasdiqlamaymiz ham deb shunday deb keltirdingizmi siz? Uf, aytdim-ku buni. Bu mavzuda kirishmoqchimisiz? Oxirgacha qilmoqchi bo'lsak, boshqatdan mavzu ochishimiz kerak. Sizga savol berdim. Bu mavzuda men mavqifimni aytdim. Mavqif shu, Ibn Taymiya bu haqida ancha gap gapirganlar. Dar o ta'orizul aql va naqlda alohida va idza qala lakal ajsam va lakal jawhar innama huwa al-lafz faman qala huwa kal ajsam wal jawhar yakunu al-kalam ma'a bihasmi ma yufassiruhu min al-ma'na fa in fassara dhalika bit-tashbih al-mumtani' ala Allah ta'ala kana qawluhu marduda wa dhalika bi an yatadammana qawluhu ithbat shay' min khasa'is al-makhluqin lillah fa kullu qawlin tadammana hadha huwa batil wa in fassara qawluhu jismun la kal ajsam bi ithbat ma'nan akhar ma'a tanzih ar-rabb an khasa'is al-makhluqin كان الكلام معه في ثبوت ذلك المعنى وانتفائه degan mana darro ta'orizi aql va naqlda. Endi bu joyda bu gaplar ko'p. Bu gapga hozir kirishib o'tirsak, kalom ilmiga kirishimiz kerak. Kalom ilmiga ko'ra qoidalarni siz ham bilishingiz kerak, men ham bilishim kerak. O'rtada mana bu qoidaga ko'ra, mana bu gapga nima deysiz deyishim kerak. Men bu gapdan o'tdim. Bu gapda Ibn Taymiyaning gaplarida mujassimalar aytgan gaplar mavjud. Bu gaplarni Ibn Taymiya lavozimul qovulga ko'ra chiqaryaptimi? Ibn Taymiyaga muxoliflari yoki Ibn Taymiya rahimahulloh bilan bu gapni yuzma-yuz gaplashsak, u kishi o'zlarining javoblari bormi? Uni Alloh subhanahu va taologa tafviz qilaman. Boshqa manaqam yo'q menda. Men Ibn Taymiya rahimahullohni aslida İslam ummatining ichidagi ulamolar deb, dinga xizmat qilgan ulamolardan deb bilaman. Sizga yana qayta aytayapman. Lekin mana bu gaplari Maturidiyga ergashaman men. Imom Maturidiyni salaf deb bilaman, deyapman. Tushundingizmi? Endi o'ting keyingi gapga. Imom Juvayniy Alloh taolo hamma joyda degan bilar. Ibn Juvayniy İmam Juvayniy. Ne deyip, zahir onu deyip aytmagan. Şunaqa dedi ki o İbn şu Şeyh Sadık Samarkandi Hafizahullah. Şunaqa dedi o. O öz üçünçəsini keltirdi. Misal üçün Allah'ın osmanda yok, ya bir on tarafta yok, çap tarafta yok, aldı da yok, arka da yok de, degen gap, ikki ta manoga yol atadı. Birinci mano, Allah her qayda degen. Yo'q, qatta aytgan o'yinda yo'q, orqada yo'q deb qatta aytgan Imom Juvayniy qatta aytganlar, orqada yo'q, o'ngda yo'q. Tushunchasi deyapman.
tushunchasini boshida keltirdi-yu, shundan keyin Ibn Juvayni Allohni osmonni yo'q deb aytadi deb keltirdi-yu naql. Qatta keltirdi. Osmonda yo'q deb qatta aytgan. Qatta aytgan Ibn Ashayda o'tgan. Yo, Imom Juvayni qayerda aytgan Alloh osmonda yo'q deb? Zotan. Qayerda aytgan zotan yo'q deb? Aytayapman men sizga. Sodiq Samarqandni o'z ma'nosini to'g'ri, o'z tushunchasini aytdi u yerda. U yerda aytgani yo'q. Ibn Juvayni bu mana kitobi mana yerda mana dedi deb turib aytdi. Yo, kitobni aytgani yo'q. Yo'q, o'tda naql qilyapti u kishi. Ibn Taymiyani o'zlarini kitoblardan naql qilyapti. Ibn Taymiya o'sha fatavo shayxul islom yo majmuul fatavoda, majmuul fatavoda bu hikoyani keltirgan. Ibn Taymiya o'zlari keltirgan. Majmuul fatavoda bu qissani keltirgan Ibn Taymiya. Lekin lafzlari mutlaqo boshqa. Sodiq Samarqandiy birodarimiz o'sha joyda ash'ariylarni xululi kofir bo'lgan toifalarni fikriga nisbat berib, mana shunaqa deyatgan paytida Qamadoniy kelib, undoq dedi, boshqa qotib qoldi deyapti. Qanaqasiga kofir bo'lgan toifaning jumlasini Imom Juvayniyga nisbat beramiz? Kofir bo'lgan toifani gapi, Alloh fi kulli makan, xululiylarni gapi, kufr bu. Buni kufrligida ittifoq bor. Masalan, Mu'tazilalarning kofirligida ittifoq yo'q. Mu'tazilalar musulmon deydi aksar ulamolar. Mu'tazilalarni Jahmiylarga kufr nisbat beradi ba'zi ulamolar. Lekin qanaqasiga Ibn Taymiyani keltirgan hikoyalar, u hikoya munqati o'zi. Ibn Taymiya rahimahulloh buni qayerdan keltirganliklari o'rtasi uzuk. Dalili kuchli emas. Lekin hikoya sufiylar haqida. Ibn Taymiya o'sha hikoyada o'sha xamadoniylik kelgan Imom Juvayniyni mehrobda turganlarida aytgan gapi orif zotlardan sizga matnni o'qib beraman. Va hada mawdi'ul hikoyatil mashhura ani shayxil arif Abi Ja'far al-Hamadani li Abi al-Ma'ali al-Juwayni lima akhadha yaqulu ala al-minbar kana Alloh wa la arsh. Mana matn. Ibn Taymiya keltirgan matn bu. Mana bu o'rinda deyaptilar, o'sha mashhur hikoyani keltiryaptilar kimdan? Arif billah, arif deganda sufi aytirgan. Sufilardan bo'lgan tasavvuf, Allohni zikr qilib yuradigan, suluki bo'lgan, har doim tasavvufga o'zini muqayyat qilgan zotlardan kim? Abu Ja'far al-Hamadoniy. Hamadoniy sufilarni eng katta ariflardan, sufilikka urg'u beryapti. Ibn Taymiya, ya'ni sufilarga hamohang ekanligini bu hikoyadan agar qabul qilsak chiqarishimiz kerak. Abul Ma'ani Juvayniyga keldilar. U kishi minbarda turib aytayotdilar. Kan Alloh, Alloh taolo bor edi, ha? Vala arsh, arsh yo'q edi hali. Degan jumla bu. Alloh hamma joyda edi deb ma'no aytdi mana shunga. Siz ham Alloh taolo, kan Alloh, vala arsh degan gapga kelishasizmi? Kelishaman. Imom Juvayni shuni aytayotdilar. Kan Alloh va la arsh degandilar. Arsh yo'q edi hali, Alloh taolo bor edi. Faqat bu to'g'risida absurdlik qilish bidat deb o'ylayman men buni. Chunki bu to'g'risida bizning ilmimiz yo'q. Soz absurdlik qilyapsiz-ku, ilmingiz yo'q narsada. Men bu to'g'risida demayapman. Oldin hech narsa bo'lmagan, Alloh bo'lgan. Ash to'g'risida aytayapman. Biz bilmaymiz qanaqa kayfiyat nima, keyin U bid'atmi? U bid'atmi? To'xtang do'stim. Bid'atmi u? Bilmagan narsasini. Bilmagan narsasini afsujjat qilish bid'atmi? Yo'q, Alloh ilm bermagan narsani deyapman. Ha, masalan, siz bilmagan narsangizni afsujjat qilyapsiz-ku hozir. Qaysi ma'noda? Arab tilini bilasizmi? Yaxshi bilmayman deyapsiz. Yaxshi bilmayman. Nimaga afsujjat qilyapsiz unda? Bid'at qilyapsizmi hozir? Siz aytdingiz-ku, kelishasizmi deb turib. Yo. Boshqalar tushundi, siz ham qayta eshitganini tushunib olasiz. Arab tilini yaxshi bilmasdan turib absurdlik qilyapsiz arabiy matnlar to'g'risida.
Ve Allah Teala ilim vermeyen meselede afsuz yetkisiz bid'at diyepsiz. Aynı bid'atını uzu karasını kıptırıpsız. Yani siz geytemem. Ha, bid'at idi, ahli bid'atke cevap veriş vacib boladı lekin. Allah'ını inkar kıladı, yani ateistler bilen bahs kılış bid'at uzu. Lekin dinge şeriatke hücum kılıyetken bulsa, ularge aytiladı, tohta deyiladı. Sen deydi, Allah Teala'nın mevcutluğunu akıl bilen bahslaşırsan mı deydi? Ha dese bahslaşıladı. Bid'at, vacib bid'atlardan. Demek ki bir cemaat onu kayyum kılıp İslam akidesini himaye kılış gerek. İmam Cüveyni devirlerde mücessimeler payda buldu. Allah Teala arşta oturup da ayağını asıl durup da cehennemde kademini basıldı, gıçırlap gitti, arş gıçırla yaptı, cehennemde paçakını çıkardı, yürüdü, yuguradı, küledi, keledi, kılıp, cisim kılıp, bid'at yaplarını gepreyetiyordu. Bu kişi ettiler ki, ve kâne Allah ve la arş dediler. Bu gap ahli bid'atke karşı gap bu. İmam Cüveyni rahimahullah bu gapını gapırarkenler karşılarındaki mücessimelerini tıs çöktür yaptılar. Kanakat ki Allah Teala sen arşta oturup da diyepsen. Oturup da. Allah Teala arş yolu gidi kattaydı. Bor mıydı? Bor ha, buldu. Sen arşını üstüge otur deyişin doğru mez. Oturdu deyişin doğru mez. Demokçiler. Bunu degen. Başka cahilerde mi etken? En devamını karayın. Kendime dedi ya üstaz de'ana min zikril arş. Siz arşı koyun dedi hali adam. Şeyh, Arif, Sufi, Abu Cafer Hamadani. Arşını koyun dedi. لِأَنَّ ذَٰلِكَ اِنَّمَا جَاءَ بِالسَّمْعِ Çünkü arş dedi, bizge Kur'an'da hadiste kegen dedi. İman keltiremizin tamam dedi. اَخْبِرْنَا عَنْ هَذِهِ الدَّرُورَ اَلَّتِي نَجِدُهَا فِي قُلُوبِنَا Undan ko'ra qalbimizda topayotgan mana bu narsa haqida bizga xabar bering. Nima u? Fa innahu ma qala arif qat ya Alloh illa wajada min qalbihi daruratan tatlubul ulu la taltafit yumnatan wala yusratan fa kayfa nadfa'u hadhihi ad-darura an qulubina? Agar birorta arif, ya'ni sufi demoqchi. Birorta sufi ya Alloh desa ya Allah dese kalbimizde ölü. Sadık Samarkand dinime dedi. Osman dedi o şey. Kalbimiz Osman'a intiledi. Samaga Osman'a intiledi dedi. Burada ölü alilik. Her kanday adamge Allah deseyiz kalbide bir haybet payda bolad degen o. Uluğulik. Bu mahluklardan göre üstün bugün zat. İnsanın kalbide fıtrat bu. Fıtrat deyip urgu biri yaptı. Kişi Osman diyepti. Matında Osman kimi yaptı? Ölüv kili yaptı. Sumu hem kili yetkeni yok. Osman lafzı kili yetkeni yok. Ölüv kili yaptı. Sadık Samarkandî biraderimiz bu manage hem hıyanat kıpkı yaptılar. Ben şahs hakkı da etmeyip ben bunu. Ben o kişinin hain demeyim ben. Matınge notoru mana. Ölüv. Var mı? İnsanda her kanaka adamda var. Allah deseyiz ululukke intiledi insanı. Yani âli zatını düşünedi. Kalbi fıtratı bunge talpınadı. Onge hem çapke hem burulmayemiz. Allah dese uluğ zatını düşünemiz. Bunu kanday kılıp kalbimizden ketkazemiz degen de Falatama Abul Maani ala ra'sihi. Başını uçladı o kişi. Bu ahli tasavvuflarını kelam ilmige ait imamlarga nispeten en güzel surattaki geplerden biri. Bunu ahli fikihlerde hem var bu. Ahli fikihler hem mesela fikih bilen şuğullengen İmam Şafii'nin şagirdlerinden, İmam Muzani'den rivayet var. İmam Muzani bir günü bir ahli sufi bugün adam mescidke kirgen de İmam Şafii'ye karab etken. Ben bu adam ne karayın, ne şeriatını, fikhini örgenmezsen fakat zikir kılıp yürü uğradı bular. Bir saval verip koyayım mı degen. İmam Şafii etkenler ki koy koy ona kadar mı degenler. Ben beremem de borgen hullas. Halbuki namaz oku bugünden ki halbuki arif. Etken ki eğer namaz oku dursanız namazın birinci rakat mı ikinci rakat mı dip adaşıp kalsayız. Ne kadar siz degen? Degen de halbuki sufi karab etken ki Rabbini huzuru da turup adaşıp kala degen unaka kalbini davalaş gereği degen. O kalp davalanış gereği degen. Degende Muzani hoştan ketkerler. Özleri keseler yok. Ki İmam Şafii etkerler. Sanki ayttım ki degenler.
Bular Allah'ın dostları, bularının savol bilen anaka kımaygen. Yani İmam Cüveyni'ni hem huddu şu arufu billah huddu şuna kakılı yaptılar. O kişi ahli kelamlarına nispeten radde bir yaptılar. Allah degen de uluk, ulukge intilemez. Mekan, cisim degen adamlarına beni bu gepiden cevap verse bu miydi mi degen manana et yaptılar. Lekin ucayda tedlisini en kattasını klişe yaptı. Ne kadar siz tedlisinin ucu hatını korma yapsız da bizge gelip bu gepini gepiri yapsız. Yette ulu ve keli yaptım aşağıda nakılda. Hı, ulu deyip keli yaptı. Allah kayırdı deyip soru geldi. Hı. Allah kayırdı deyip sorama yaptı. Sen to iş, dua kıyamda. Dua kıyamda yaptı. Hutbada turup, hutbada turup, mücessimelerge, mutezilelerge, aşarilerinin imamı, Abu'l-Ma'ani, Abu'l-Ma'ali, El-Cüveyni cevap bir yaptılar. Ayet yaptılar ki, وَكَانَ اللّٰهُ وَلَا عَرْشُ diye yaptılar. Allah Teala kayırda, Osmanda mı, arşta mı, favqa sama mı, favqa arş mı degen savollarga cevap. وَكَانَ اللّٰهُ وَلَا عَرْشُ diye yaptılar. Arş yoktu hem Allah barıdı. Allah arşı yaratıp, arş üstüne çıkıp aldı diye hiç caizmez. Demek ki Allah Teala'nın sıfatları küçü uçu buluşu mümkünmez. Allah sıfatıga layıkmez o. Allah Teala Osmanlar yoklu gider hem Allah'ıdı o. Biz Allah osmonlarning ustida desek makon jihatidan bo'lsa joiz emas. Nimaga osmon yo'q edi? Qatta edi Alloh taolo? Alloh taolo bor edi. Qayerda degan savol noto'g'ri degan bizni bugungi kundagi klassik gaplarimizni gapiryapti u kishi. O'shalardan olib gapiryapmiz biz ham. Desalar bu kishi keldi tasavvuf ahllaridan, sufiy bu odam. Aytayapti-ku, arsh, osmon, fissamo, favqol arshni qo'ying. Qur'onda qanday kelsa shundoq ishonamiz-ku unga. Ha, xo'p. Kalbimizde Allah degende her kandayı bende de ululik. Ulu, alilik yani. Ali. Ha? Subhane Rabbiyel A'la. A'la ulu şu. Alilik kalbimizde uygun ediyor. Bana şunu kanakı yok atamız deyipti. Bu gepke kim bu kişi başını şulep kalı yaptılar. Asıl mana şu. Allah degende ululikini çünemiz deyipti. Fissamanı çünemizmez. Favqol arşı tushunamiz emas. Arşını qo'ying, samoni qo'ying. Sami'ada, ya'ni Qur'onda kelgan narsaga iymon keltiramiz. Biz ulug'lik haqida gaplashaylik demoqchi. Haqiqiy, ya'ni Qur'ondan, sunnatdan, salaf ummatdan kelgan hikoyat shu. Alloh deganda ulug'lik nazarda tutiladi. Makon, jihat, intiqol, tahayyus bu narsalar nazarda tutilmaydi. Jism, javorih bular nazarda tutulmaydi. Alloh deganda ulu, ulug' zot nazarda tutiladi. Mavjud zot nazarda tutiladi deyilmoqchi. Shunga javob berish kerak edi. Xo'p. Imom Juvayniyning gaplarini keltirasizmi? Aytganim aka. Hozir chuqur kirish ketyapmiz nimalarga? Umuman bu aqida mavzusiga. Hali kirishmadik. Hali kirishmadik aqida mavzusiga. Biz hozir naqllar to'g'risida, naqllarga qilingan xiyonat to'g'risida gaplashyapmiz. O'sha joyda xiyonatni bilasizmi? Sodiq Samarqandiy birodarimizni matnlarini. Abul Ma'oni Juvayni Alloh fi kulli makan deganmi? Jism boshqa jismlarga o'xshagan desek bo'laveradi degan gapni xuddi shu gapga o'xshagan siz ham keltirdingiz. Sodiq Samarqandni ham xuddi shu o'shagan gapni keltirdi. Yaxshi, birinchi shuni yechib olib, keyin men shu nimaga o'tmoqchi edim mavzuga. Biz yechib oldik, siz tugun bo'lib turibsiz. Hech qayerda tushmadim. Biz yechib oldik uni. Siz tugun bo'lib turibsiz. Men sizga aytdim, Ibn Taymiyya rahimahullohni agar jismun la kal ajsam deganda molekulalardan tashkil topmagan bo'lsa, uni zarari yo'q deyapti. Keltirdim. Dar ta'orizul aql va zarari ham yo'q, innovatsiya ham yo'q deyapti. Ha, bo'pti-da, shuni keltirdim. Bor-da u gap. Siz bitta taraf tomonda? Yo, ikkala tarafni olgan taqdirda ham bor gap. Bor gap. Bu o'zi aslida jismni Alloh subhanahu va taologa nafi qilamiz. Nafi qilishligimiz shart. U kishi nafi mumkin emas deyapti. Nafi ham isbot ham mumkin emas deyapti. Biz aytamizki, isbot mumkin emas, nafi ham mumkin emas deyapmiz. Ya nafi mumkin deyapmiz. Nafi şart deyapmiz. Alloh taolo jism emas. Bunda salafni voqeasini keltirdim. Abu Hanifadan matn bor.
bila cismin vala cevharin degan. Abrori gapimas ya'ni. Понятно? Kerem abrori Men sizni yaxshi tushunmayapman, rostini aytsam. Ha, tushunish uchun ozgina fikr bo'lish kerak-da, do'stim. Keyin yana bitta gap. O'sha Abu Ja'far Nima bo'lishi kerak? Hamadoniy. Abu Ja'far Hamadoniy bor-ku, sodda dehqon odam emas u odam. U kishi o'sha joyda bitta kofe beringlar. U kishi o'sha joyda sodda dehqon bitta odam kelib deyapti. Abu Ja'far Hamadoniy Arobiy ham bo'lmagan, johil ham Nima bo'lmagan, siz bu tajribani sudraylik-da? avomul musliminlardan bo'lmagan, balki kana aliman fodilan taqiyan sufiya. Sufi bo'lgan, ha, sufi bo'lgan. Qayerda kelgan? Siyara alamin Nubaloda kelgan. Abu Ja'far Hamadoniy Siyara alamin Nubaloda Imom Zahabiy Tarixil Islomda alohida keltirganlar. Ash-Shayx, al-Imam, al-Hafiz, ar-Rihal, az-Zahid, Baqiyatus Salaf val-Ithbot, Abu Ja'far, Muhammad ibn Abi Ali, al-Hasan ibn Muhammad ibn Abdullah al-Hamadani. ولد بعد الأربعين وأربعمية وفيه كان من أئمة أهل الأثر ومن كبار الصوفية ومن كبار الصوفية زحابي أيت يبتلر و أدم أدي أدم ماس كيجان أدم جاهل أدم ماس و جواب بير ما قال ديجان درجة ده الله في كل مكان دب ترجان ده كلب سؤال بيرجان أدم ماس من سجى أيت يبتلر ابن تيمية رحمه الله نين جسم حق دقي جبلريجة جسم حق دقي جبلريجة Siz markazlashayotganingizning sababi boshqa ma'lumot yo'q atrofingizda hozir. U yoqqa bu yoqqa qarayapsiz, yangi savol sizni yana qaytadan jismga tortishligingizga turtki bo'lyapti. Tortmang birodar. Jism masalasida hozir to'xtaymiz, bo'pti. Ochamiz desangiz, jism masalasida ham saviyangiz yetmaydi. Men buni maqtanish haqida aytayotganim yo'q. Jism haqida men sizga ayt to'xtang. İbn Taymiyye rahimahullah'ın aytgan gapları nafiyan ve isbatan caiz emas bid'at deyaptılar mı? Biz nafiyan caiz deyapmiz. Nimaga? Salaf emasmilar? Salaf emas. Kim aytdi salaf emas deb? Ha, bu Hanifa deyapsizmi? Kechirasiz, adashib ketdim. Kechirdim. Salaf, salaf. Salaf. Demak, Abu Hanifa jismni inkor qilyapti. Nafi qilyapti. Hop, İbn Taymiyye nafi kımeyimiz de yaptı. İspat ham kımeyimiz, nafi ham kımeyimiz de yaptı. Doğru mu? Doğru. Abu Hanife ayeti yaptılar. Manasını ayeti etkeni yok. İsim mi? Bol ispat nafi kılıçlık bid'at de yaptı. Biz ayeti yaptık ki, ben ayeti yapmayın ki, ben bu gapta İbn Taymiyye rahimahullah ki irgeçmeyim ben. Ben İbn Taymiyye'nin hürmetleri başım üstüge. Lekin bu gaplari de salafi gapi emas bu gap. Salaftan Abu Hanifaning gaplari bor. Vallahu taala şeyun la kal ashiya. Alloh taolo şeydur, boshqa şeylarga o'xshamaydi. İsbatu şey yoki ma'no şey, şeyning ma'nosi nima? Desa, ma'no şey isbatuhu bila jismin vala javharin. Mana. Şey deganda nima deymiz desa, Alloh taoloni jismsiz, javharsiz isbot qilish degani. Mavjud zot deb isbot qilish. Ya'ni jismni inkor qilyapti. Vala jismin deyapti. Inkor ya'ni. Inkor qilishlikni salafdan dalili bor. Bo'ldi, bu mavzu endi bu mavzuda yana aylanaverishingiz biroz meni ma'zur ko'rasiz. Burga temasiga tayyorlangan o'quvchining gapiga o'xshab qoladi. Bu javobim boshi, kulminatsion nuqtasi, oxiri, xulosasi chiqdi. Ben gapimi nuqtaladım. Mantiqan hammasi bir-biriga bog'liq. Salaf ma'nosida buni gapini keltirdim. Endi sizga o'sha mavzuda Sodiq Samarqandiy birodarimizni aynan mana shu mavzularida Imom Juvayniyga qilgan tuhmatlariga javob bering. Agar siz buni loyiq ko'rsangiz, yo javob bera olmayman men desangiz, unda ayting. Biz uni o'zlaridan kutib o'tiribmiz. Inshaalloh o'zlari chiqib bir uzr aytib qo'yadilar. U kishini men bilaman, samimiy inson. Bu gaplar yetib borganda eshitib, xulosa qilib uzrlarini aytadilar. Chunki yolg'on gap, noto'g'ri gap. Adashib ketganman desalar bo'ldi, qutuladi u kishi. Yo'q, aynan shu gapni gapirgan desalar isbot keltirish kerak. Chunki Imom Juvayniy hazil odam emas.
İslam ümmetinin içi de Ebul Meali İmamul Harameyn namı bilen meşhur Eş'arilerinin güçlü şahsiyetlerinden bu kişilerge biz nohaq, mesela İbn Taymiyye'ye nohaq taşatkallarga karşı turup gapirgan ben o şey paytlarda. Hozir ham gapiraman. Endi İmam Juvayniyga nohaq gapirsa ko'zimmaymiz de. Bu gap qo'zg'amasdik, kerak emas edi. Ular qo'zg'agan uchun gapiryapmiz. Yo'q. Mana shu gapga sizga savol. Xo'p. Javob berasizmi? İmam Juvayni Alloh fi kulli makan deganmi? Demagan bo'lsa, siz bu gapni bir kitap o'tib ketasizmi yoki men bu gapga javob bera olmayman deysizmi yoki javob berasizmi? Shunga to'xtalaylik, men yuqorida gapni gapirib bo'ldim. Siz hozir mavzudan menimcha qochyapsiz deb o'ylayapman hozir aka. Siz ko'p narsani o'ylaysiz. Bu mavzuni biz tugatmadik hali. Xo'p, qayerda tugamadi? Ibn Taymiya men misolchi Qur'onda ham biror bir oyat keltirsangiz, namoz o'quvchilarga vayl bo'lsin degan bitta oyat olib keltirish mumkin emas. To'g'ri? Keyingi oyatni ham keltirib, ma'nosi boshqacha bo'lib qolayotgan bo'lsa, keyingi oyatdan tasdiqlab qo'yish kerak. To'ppa to'g'ri. Ibn Taymiyani kontekstdan kesilib olgan gaplarni olish mumkin emas. U ma'nolar o'zgardi, kim bo'lasiz? Bu haqida jism so'zini aytgan degan kitoblarda qilgan degan gaplarni aytdingiz, to'g'rimi? Sizga aytayapman, nima deganimni yana qaytib aytayapman. Jismni nafiyan va isbotan qilish joiz emas deyapti Ibn Taymiya. Bunga kelishasizmi? Hamma gaplarda bor bu. Mana shu gap bor. Dar ta'orizul aql va naqlda ham bor. Bayanu talbisul jahmiyada ham bor. Fatvo majmal fatvoda ham bor. Hamma gaplarda bor bu gap. Asosat taqdisda ham bor. Bu gaplarni hammasida mana shu jumla bor. Jismni nafi qilishlik, isbot qilishlik joiz emas, deyaptimi? Shunaqami? Shunaqami? Bormi shu gap? Bitta joydan kontekstdan yulib olgan emasman. Mana javob berdim sizga. Mana shu gap noto'g'ri. Men bu gapga qo'shilmayman. Men emas, salaf qo'shilmaydi. Men bu gapda salafga ergashaman. Imom Maturidiyga ergashaman. Imom Maturidiy aytadilarki, jismni inkor qilamiz deydi. Buni qanaqa ma'noda bo'lishdan qat'i nazar, jismni nomi bor uni. O'sha nom mana bu sifatlarga aloqador. Bu sifatlarni inkor qilsak, u jism bo'lmaydi u. Jismni mana bu ma'noda inkor qilmaymiz deyish xato. Inkor qilamiz. Jism mutlaqo Allohga sifat sifatida berilmaydi. Ya'ni inkor qilmaymiz deyilmaydi. Qayerdadir bir jism sifatida gap kelib qolsa, qabul qilarmiz deyilmaydi. Inkor qilamiz. Inkorni salafdan keltirdim. Abu Hanife inkor qildi jismni. Bila jismin vala javharin dedi. Jismsiz, javharsiz şey Alloh taolo dedi. Shayga ham dalil bor. Shayni Abu Hanife şey dedi, Alloh taolo şey dedi. Şey Qur'onda dalili bor. Laysa kamitlihi şey bor. Qul ayyu şeyin akbaru shahada? Qulillah oyat bor. Demak, mana bu masalada men bu masalada yana qaytadan qochayotganim yo'q. Yana qaytadan sabr bilan tushuntiryapman. Bizi eshitayotgan odamlar bu mavzulardan keyin bu gaplarimni yodlab olyapti. Nimaga? Qayta aytayotganim uchun. Meni mavzudan qochdi deyish, ya'ni hozirgi holatda. Ko'pincha shunaqa bo'ladi-da. Asli o'zi qochishga joy topolmagan odamlarni gapi. Siz qochishga joy topolmayapsiz hozir. Do'stim, jism masalasida. Jismni isbot ham, inkor ham qilmaymiz deyish Ibn Taymiyadan sobit. Bu joiz emas. Biz jismni inkor qilamiz. Ma'nosini aka, ma'nosini kirgizyapti-ya shunga. Ma'no tarafdan bidat deb turibdi. Mumkin emas deb lafzatni ishlatishdi. Siz yana o'sha tadlis betda bo'lib qolyapti, yana jismni kisegan bo'lar, kimasagan bo'lar. To'y, inkor ham qilinmaydi, inkor ham qilinadi deb turib, ashnaqa ma'noda aytyapsiz. Man emas, Ibn Taymiya. Ibn Taymiya ham o'zi. Man emas, Ibn Taymiya rahmohulloh aytyapti. İbn Taymiyye rahmetullah ayet yaptı ahir. Ben eşliyorum. İbn Taymiyye'ni sözlerini geldiremem. İbn Taymiyye'ni siz, ben bilen hadır İbn Taymiyye'ni himaye... Dostum, toktan geçtin. Biz hadır maksadımız İbn Taymiyye'ni siz huddu müdafaa kılı yapsız, ben hücum kılı yapken de düşünmeyin.
Bunaqa emas. Siz İbn Taymiyani himoya qila olmaysiz. Sizga Allohni o'rtaga qo'yib aytaman. Qasam ichib gapiring. İbn Taymiyaning nechta kitoblarini o'qigansiz boshdan oxirgacha? O'qimagansiz, qo'ying, nima qilasiz? Sizga hozir kontekstdan kesib berishayotgan gapni gapiryapsiz. Siz bu masalada agar kirishaman desangiz, Majmu'al Fatavoni olib kelib yoki Minhajun Nubuvani olib kelib, boshidan oxirigacha o'qishimiz kerak ikkalamiz. Kelib gaplashishimiz kerak. Bunga ancha vaqt kerak. Men sizga aytayapman, bu mavzuda bitta jumlada hamma kitoblarda bor jumlasini keltiryapman. Mana shu jumlaga ko'ra do'stim, joiz emas. Mana shu gap joiz emas. Ibn Taymiya xato qilishi mumkinmi? Mumkin. Mumkin. Mana shu mumkinotlardan. Mana shuni mumkinotlardan deyman. Bu bilan jahannamga ketdi demayman Ibn Taymiyani. Rahimahullohni. Bu salafni gapi emas bu. Kalom ilmini tanqid qila qila o'zlari kalom ilmiga kirdilar. Ya'ni kalom ilmida shunga tushdilar. Kalom ilmida Ibn Taymiya rahimahulloh Imom Juvayniylarga yaqin yo'l olmasligini ko'rsatib qo'ydilar. Imom Roziylarni oldida Ibn Taymiya kalom ilmida atrofidagi o'zlarining zamondoshlariga kuchlari yetganda, lekin atrofidagi Mu'tazilalarga kuchi yetmasligini ko'rsatib qo'ygan. Chunki jism kalimasi Allohga nisbat berishi joiz emas. Bu yerda boshqa kitoblarda ham keltirilganlar. Mana Faman qala huwa kal ajsam wal jawahir yakunu al kalamu ma'ahu bi hasm ma yufassiruhu min al ma'na. Mana shu xato gap shu. Bu xato gap. Kalom ilmini men masalan juda kuchli bo'lmasam ham balog'at ilmidan dars beraman axir. Mutaxassisligim kalom ilmini bilaman, tushunaman. Oz-moz bo'lsa-da. Ibn Taymiya rahimahullohni bu haqidagi gaplari kalom ilmi faniga to'g'ri tushmasligini sal bo'lsam ajrataman. Sizga savol bersam javob yo'q, qochib ketyapti deyapsiz. Do'stim, qochib ketyapti demang, men qochmayman. Xato gapirsam aytaman, uzr do'stim, mana shu xato qilibman deyman, deya olaman. Bo'ldi, bu o'tdi endi. Endi Imom Juvayniyga qilingan tuhmatga qachon javob beramiz? Siz qachon Ibn Taymiyadan Ibn Taymiyadan jism isbot qilgan degan gapni keltirib bersangiz, kitobidan men ham keyin sizga keltirishim mumkin. Siz hozir ma'nosi u bu deb turib buryapsiz-ku, men sizga Amidiydan Al-Ghazaliydan naql keltirdim. Va Ibn Taymiyaning gapi, uchalasi gapi bir xil. U bir chizig'idan chiqishmaydi ashinmadan. Ibn Taymiya lafz tarafda bid'at deb turib, ma'nosi tarafda qaytarilmaydi deyapti, to'g'ri deyapti. Amidi ham xuddi shu gapni aytyapti, G'azali ham xuddi shu gapni aytyapti. Siz unda bo'lmasam Amidi bilan G'azalida ham shu tarafdan adashdi deb turib ayting unda. Keyin mana shunda tugatishimiz mumkin. Sizni misolingiz nimaga zino qilyapsan desam, ha o'zingni soqoling yo'q-ku deganday bo'ldi hozir gapingiz. Noto'g'ri-ku, qanaqasiga siz zino qilib yurgan ishingizni bunaqa oqlaysiz. Qo'ying, boshqa odammisiz. Sizga hozir yana Allohni o'rtaga qo'yib aytaman. Amidiyni nechta kitoblarni o'qigansiz? Hammasini o'qimaganman Amidiyni. Imom G'azoliydan nechta kitob o'qigansiz? Savolga javob berganingiz yaxshi bo'lasiz. Savolga javob berdim. Zinoni tashlang deyapman. Boshqa odamni sabab ko'rsatib, men zino qilaveraman demay. U mavzu alohida. Yo'q, aynan shu. Odamni gapini keltirdim. Qana keltirasiz? Hozir yuqorida aytib turibsiz, Qur'ondan bir kontekstni kesib olib aytish joiz emas deyapsiz. Ha, joiz emas. Omidiyni kitoblarini hammasini o'qimasdan turib bitta kontekst keltiryapsiz o'zingiz. Bir kishini ayblayapsiz, o'zingiz o'sha ishni o'sha zahoti qilyapsiz. Imom G'azoliydan kontekst keltiryapsiz. Bo'ladi, menga bo'lmaydimi? Yo'q, mana ko'ryapsizmi, men zino qilaveraman, chunki sen ham shuna qilyapsan-ki deyapsiz. Men zino qilmayapman. Siz kim? Usulingizlar men javob beryapman. Yo, mening usulimga javob bermang. Siz biz bilan, men bilan suhbatlashgan chiqyapsiz. Bir mavzuni oldingiz. O'sha mavzuda men javobimni aytdim. Bu javobimni qabul qilish qilmaslik majburiyatida emassiz. Bo'ldi, qabul qilmadim. Tamom. Endi men sizga savolingizga javob beraman deyishingiz kerak. Bahsni madaniyati shu. Masalan, to'xtab turing. Siz olmasligingiz tabiiy. Masalan, javobni olganingizda allaqachon bu gapga to'xtatardingiz. Siz javob olmasangiz ham men javobni berdim. Bu suhbat kesiladi.
qo'yiladi. Hamma bunga xulosasini aytadi. Abror Muxtor Aliyga berilgan savolga Abror Muxtor Ali aylantirmasdan javob beribdi deydiganlar o'zi ro'yxati chiqadi, ko'radi o'zi. Odamlar xulosa qiladi. Endi siz masalan Abror Muxtor Ali menga javob bermadi deyishingiz mumkin. Siz bunaqa qabul qilishingiz mumkin. Men majbur emasman hamma gapingizga siz xohlagandek javob berishlikka. Men javob berdim Ibn Taymiyya Allohni jism deyishlik nafyan va isbotan joiz emas deyapti. Men aytayapmanki, bu xato gap. Ibn Taymiyaning mana shu gaplari joiz emas. Endi jismni inkor qilamiz. Allohga isbot qilmaymiz. Deyapman, salafdan misol keltirdim. Tamam, javob tugadi. Lekin bu bilan men aytayapmanki, Ibn Taymiyya mana shu gap bilan mujassima bo'lib qoldi demayman. Mujassimalarga aloqador gap deyapman buni. Abro aytmayapti buni. Bu gap bor. Ulamolar aytayapti buni. Xo'p, Amidiy bu gapni gapirgan, G'azoliy bu gapni gapirgan, misol uchun deylik, Imom Roziy bu gapni gapirgan desangiz, endi bu mavzu kengayib ketadi. Xo'p, men buni xato deyapman. Agar bu gap aynan shu jumlani o'zi bilan bo'lsa, Amidiyda ham xato, Imom G'azoliyda ham xato, Roziyda ham xato bo'ladi. Mana javob mana shu yerdan qochyapti deb o'ylayapsiz. Men qochmayman bundan. Bu gapni endi buni umumiy tushunib, mana Amidiy ham xato qilgan ekan-ku deyilmaydi. Nima deyiladi? Buni o'rganiladi. Xuddi Ibn Taymiyya rahimahullohni o'rganib javob berilgani singari, Amidiyni ham o'rganib javob beriladi. Tushundingizmi? Bu tugadi.